Shuningdek, Jizzaxda kuzatilgan mudhish qotillik qurbonlarining yaqinlariga ham sabr tilaymiz. U yerda 22 yoshli shaxs ayoli va farzandini o'ldirib, so'ng yoqib yuborgani aytilmoqda. Muxbirimiz voqea tafsilotlari haqida reportaj tayyorladi. Chala yongan ikki jasad, ayollar shippagi va boshqa kiyimlar. G'allorol tumanining Zargarlik qishlog'i hududidan o'tgan Toshkent-Termiz yo'li yoqasidagi qirlikda ro'y bergan qotillikdan darak bergandi. M39 yo'lidan taxminan to'g'ri kesib chiqqanda 200 metr tepalikka chiqib, tog'li toshli hududga keldik. Haqiqatan ham o'sha tog'ning eng tepa qismidagi chuqurroq joyda bir ayol kishining va voyaga yetmagan 4-5 yoshli taxminan o'g'il bolani yarim holatda yonib ketgan murdalari borligi aniqlandi. O'zimiz ro'yxat bo'yicha ishlab ko'rdik. Tumanimiz atrofida bironta bunaqa shaxslar aniqlanmadi. Buxoro viloyati G'ijduvon tumani Sarmijol qishlog'ida yashovchi 22 yoshli yigit bundan 5 yil avval qo'shni tumanda yashovchi o'zidan 7 yosh katta qiz bilan uchrasha boshlaydi. Bu uchrashuvlarni ikki tomonning ota-onalari qabul qilishmagach, ular shar'iy nikoh bilan yashab kelishgan. 2017-yilda ayol farzandli bo'ladi. Yigitning tayinli kasb-hunari yo'qligi vaziyatni murakkablashtirardi. Kuzning boshlarida ayol yana homilador ekanligini ma'lum qiladi. Yigit bu paytda poytaxtga qurilishda ishlash uchun ketgandi. Shu sabab ayol yigitning otasiga telefon qilib, holatini bayon qilib, bir nechta SMS xabar ham yuborgan. U endi oilada o'zining mustahkam o'rni bo'lishini xohlayotgandi. Bu gaplardan xabar topgan yigit ayolga qo'ng'iroq qilib, Toshkentga chaqiradi. Ona va bolani Toshkent viloyati Zangiota tumanidan ijaraga olingan xonaga joylashtiradi. Shu yerda ayolning qo'lida ortiqcha pul borligini ko'rgan yigit uni xiyonatda ayblaydi. Bu siz ham dars ketgan munosabatlar yanada sovuqlashadi. 3 kundan so'ng ular Buxoroga qaytish uchun yo'lga chiqadilar va soat 17:00 atrofida qotillik ro'y bergan joyning to'g'risida Krakashning avtoulovidan tushib qolishadi. Shu yerdan qirlikka ko'tarilishib, o'sha yerdagi yolg'iz daraxt tagida 2 soat dam olishadi. Suhbat davomida yana xiyonatdan gap ochiladi va tortishuv chog'ida yigit ojizaning yuziga shapaloq tushiradi. Ayol uning boshiga tosh bilan urgan. Ketma-ket tarsaki yegan ayol 12 metr balandlikdan o'zini tashlamoqchi bo'ladi. Uni erkak tutib olib, bola uxlab yotgan joydan teparoqqa sudraydi. Yigit shu yerda hammasiga yakun yasashga qaror qilgandi. Ayolni qo'li bilan yiqitib, soch quritgich tarmog'i bilan bug'ib o'ldiradi. Shu paytda bola kelib qoladi. Erkak uni ko'tarib bu yerdan ketmoqchi bo'lganida ona deb xarxasha qilgan Rasidani ham sumka tasmasi bilan bug'ib o'ldiradi. Qotil jinoyatni yashirish uchun marhumlarning gavdalari ustiga ularning kiyim va buyumlarini tashlab yoqib yuboradi. Maqsadi tanalar tanib bo'lmas darajada yongach ko'mib tashlash edi. Ammo yon atrofdan itlarning ovozini eshitgan yigit kimgadir yo'liqishdan qo'rqib qochishga tutinadi. Kelgan izidan ortga qaytib yo'lovchi mashinada hech narsa bo'lmagandek uyiga, Buxoroga yo'l oladi. Jizzax va Buxoro viloyatlari ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda yigit qo'lga olindi va tergov davomida aybini tan oldi. Hozirda holat yuzasidan viloyat prokuraturasi tomonidan tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Qotil qilmishi uchun uzoq yillik jazoni o'tab ham chiqar, ammo endi unga ishongan ayol va farzandi bu yorug' dunyoda yo'q. Madina Ahmedova, Hamid Sharapov, Jizzax viloyati G'allorol tumani.